Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan yangi darsni olamiz. Bugungi darsimiz gapirishni o'rganishga bag'ishlanadi. Biz o'tgan darslarimizda so'z yodlash uchun, ko'proq so'z boyligimizni oshirish uchun har xil so'zlar haqida gapirdik va har xil fe'llarni tuslanishini ko'rib chiqdik, ya'ni gaplashdikda fe'llar haqida. Bugun esa mana shu so'zlarning ishlatilishini ko'rib chiqamiz. Oddiy so'zlarni oldim. Hammamiz ishlatadigan so'zlarni, no gapirishga qiynaladigan so'zlarimizni oldim. Хорошо, unda tayyor bo'lsangiz, hozir boshlaymiz hamda ko'rib chiqamiz. Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlarga juda yaxshi xabar haqida aytmoqchiman. Ya'ni bizning Zoom'dagi darslarimizda yangi guruh ochildi. Siz xohlagan joydan turib o'rganishingiz mumkin. Agar yozilmoqchi bo'lsangiz va rus tilini tez o'rganmoqchi bo'lsangiz, mana sizga raqamlar. Tezgina telefon qiling hamda yoziling. Bundan tashqari bizda hozir Moskvada hamda Sankt-Peterburg shahrida ham guruhlarimizda bo'sh o'rinlar ochildi. Ya'ni qatnashishingiz hamda biz bilan birga o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Murojaat uchun ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilamiz. Demak, bugungi darsimizda biz siz bilan ushbu so'zlarni quyidagi so'zlarni tuslashni o'rganamiz. Bu so'zlarni biz hammamiz juda ham yaxshi bilamiz. Oddiy so'zlar, lekin mana shu so'zlarni tuslaganda juda ham katta muammolar kelib chiqadi. Bu chunki har xil tuslanadigan so'zlarga kiradi, ya'ni isključение so'zlarga kiradi. Biz bilamiz, videolarimiz bor. Videolarni lentasini listat qilib ko'rsangiz, именно спряжение глаголов degan darsimizda bor. Ana shunda ko'rib olishingiz mumkin, что спряжениелар ikkiga bo'linadi. Birinchi спряжениеда so'z oxiri ать hamda ять bilan tugaydigan so'zlarimiz kiradi. Bu birinchi спряжениеда ishlatiladi. Ikkinchi спряжениеда qo'llash uchun biz so'z oxiriga e'tibor beramiz. Asosan ить holatidagi so'zlarimiz va ayrim holatlarda исключение sifatida ять holatidagi so'zlarimiz ham kiradi. Buni biz прекрасно bilamiz. Хорошо. Также bizda исключение bor, ya'ni istisno bor. Istisnoga kiradigan fe'llarimiz quyidagi fe'llar hisoblanadi. Demak, bugun sizlar bilan mana shu fe'llarni qo'llashni o'rganamiz. Keling, sizlar bilan oldin tarjimasini ko'rib chiqamiz. Uchish, o'qimoq, o'rganmoq yoki o'qitmoq ma'nosida ishlatiladi. Bu qachonki siz samostoyatelni o'zingiz o'qib o'rgansangiz yoki kimnidir nimagadir o'qitsangiz. A vot uchitsa so'zi e'tibor bering. Bu yerda oxirida sia chistitsasi qo'yilyapti va bu nimani bildiryapti? Sia bu qachonki siz o'qiysiz, o'zingiz o'qiysiz, qayerdadir joyni nazarda tutilganda, masalan, uchun uchitsa v shkole, v kollejda yoki там в институте, mana shunday holatlarda ishlatishingiz mumkin, ya'ni joyga nisbatan qo'llaniladi. Ikkalasi ikki xil tuslanadi. Tuslanganda juda ham katta farq bor. Keyingi ko'rib chiqadigan so'zlarimiz писать so'zini ham kirgizdim, hatto ko'pchiligimiz bilamiz bu so'zni qanday tuslanishini, no baxtga qarshi o'quvchilarimda orasida juda ham ko'p xatolarni sezaman va to'g'rilashimga to'g'ri keladi. Mana shuning uchun ham bugun bu so'zni ham ro'yxatiga kirgizdim. Писать so'zi yozmoq fe'li qanday qilib tuslanadi? Buni ko'rib chiqamiz. Keyingi so'zimiz беречь. Bu infinitivna formada turibdi hozir. Agarda tushunmagan bo'lsangiz, siz ko'pincha ishlatasiz bu so'zni hamda qo'llaysiz. Bu juda ham oddiy va ko'p ishlatiladigan so'z. Infinitivna forma sizga notanish bo'lishi mumkin. Беречь bu himoya qilish yoki biror narsani asrab avaylash degan ma'noda ishlatiladi. Keyingi ko'rib chiqadigan juftligimiz bu juda ham bir-biriga o'xshash so'zlar, no ma'nosi har xil. Demak, петь hamda пить so'zlarimiz. Bu yerda петь e'tibor bergan bo'lsangiz, harflar o'zgaryapti. E hamda i harfiga петь bu kuylamoq degan ma'noda ishlatilsa, пить bu yerda ichmoq degan ma'noda ishlatiladi. Masalan, uchun suv ichish, choy ichish, пить mana shu holatda ishlatiladi va buni tuslaganda juda ham ko'pchilik xato qiladi va ko'pincha я буду пить deb infinitivna formada ishlatib qo'ya qolishadi, chunki tuslashda salgina qiyinchiliklar tug'iladi. Keyingi ko'rib chiqadigan juftlik so'zimiz bu дать hamda есть so'zimiz. Дать so'zini NSV formasi ham bor, bu yerda давать deb aytishimiz mumkin. Но buni tuslash oson bu so'zni. Давать juda ham oson bu so'zni tuslash, poyatoma men kirgizmadim. Buni ro'yxatimizga, bugungi ro'yxatimizdan tushib qoldi bu so'zimiz, a o'rniga дать SV variantida ishlatilishi. Chunki bu yerda разноспрягаемые глаголы degan tushuncha bor, ya'ni har xil tuslanayotgan fe'llar bugun mana shu дать mana shu ro'yxatga kirdi. Keyingisi есть. Bu yerda есть ikkita ma'noda ishlatiladi. Есть bor ma'nosida, есть hamda yemoq ma'nosida ishlatiladi. Есть bor ma'nosida ishlatilganda bu alohida ishlatiladi va hech qanday qoidalarga bo'ysunmaydi. U menga есть, у тебя есть или так далее. Есть o'zgarmaydi, fe'l sifatida ishlatilmaydi. Именно вот есть, yemoq so'zi fe'l sifatida ishlatiladi va bu tuslanganda har xil tuslanadi. Keling, gapni kalta qilamiz hamda bularning har bittasini hozir tuslanishini ko'rib chiqamiz. Demak, mana ko'rib turganingizdek, birinchi uchta so'zimizga yozib oldim. Demak, qarang, birinchisi uchish fe'li,
ikkinchi ko'rib chiqadiganimiz uchitsa fe'li hamda uchinchisi bu berech. Tarjimasini aytib o'tdim, ma'nosini tushunib oldik. Demak, uchitsa fe'lidan boshlaymiz, qanday tuslanadi? Bu yerda oddiy holat, hammasida 6 ta biz личное местоимениедан foydalanamiz, ya'ni kishilik almashlardan. Ya, ты, он, она, мы, вы, они. Va qanday bo'ladi? Я учу. Bu ikkinchi спряжениеге kiradi. E'tibor bergan bo'lsangiz, men buni yozib berdim. Вот, it bilan tugasa, bu ikkinchi спряжениеге kiradi deb aytdim-da va quyidagidek tuslanadi so'z oxiri. Вот, ish. Например, я учу, у йоки ю болеше мумкин, ю буерде ишлятельмейде, шунчу уну коямыз. Демак, ты учишь, иш билан тугейде. Учин шахс бирлик холаты учит, он, она учит, мы учим, вы учите, они учат. Этбор берин ать, ять эмаз, чунки етта катта харф бор, ва мана шо харфни ичиге кредиен че харфы бор. Буерде тухталиш кылмайма, чунки мавзумес айна бу хакыда эмаз. Demak, biz uchit bilan uchitsani farqini ko'rish uchun mana shu ikkita so'zni yozdik. Ana endi qarang. Uchitsa so'zimizda biz boyana ko'rib o'tdik, ya'ni sya chisitsasi qo'shilyapti bu yerda. Vazratni glagol bo'lib kelyapti va qanday holatda ishlatiladi va qanday tuslanadi. Demak, qarang. Ya uchus bu yerda biz s-ni ko'rishimiz mumkin mehki znak bilan qo'shilyapti. Ты учишься, опять же, qarang. It ish qo'shilgandan keyin oxirida yana s-ni qo'yyapmiz. Он учится, тогда кин опять же сяку или апта. Мы учимся, вот мы на покушим чарарки или апта, ва охрода сяку или апта. Вы учитесь, итьку или да, хамда охрода есть кушельда. Это барбери. Брин часто, хамда вот и кин час куплик холаты мы зада есть кушельда. Какие холаты шунчаки сяку шум час кушельда. Они учат, вот охрода сяку или да. Ko'rdingizmi farqini qanday tushunar ekan? Albatta yozib oling buni va o'zingizni lug'atingizga kiritib oling. Keyingi so'zimiz berech so'zimizda qanday tushunadi? Bu ham juda ham o'zgacha tushunadi, infinitiv holatdan tubdan farq qiladi. Demak, qanday bo'ladi? Я берегу. E'tibor bering, я берегу. Ты бережёшь. Bu yerda yosh holatida o'zgaryapti, ты бережёшь. Он, она бережёт. Yot bilan no talaffuzga e'tibor bering. Ot deb talaffuz qilinyapti. On бережёт. Но yozilganda bu albatta yo bilan yozilishi kerak. Мы бережем. Вот. Вы бережете. Но последнее у нас они берегут. Demak, e'tibor bering. Faqat birinchi shaxs hamda oltinchisi, ya'ni uchinchi shaxs ko'plik holatimizda birinchisi hamda oltinchisi qanday o'zgaryapti? Gu bilan o'zgaryapti. Qolgan hammasi j bilan jot bilan o'zgaryapti. Вот, demak, mana shu tarzda o'zgarar ekan. O'ylaymanki, mana shu 3 ta so'zimiz tushunarli bo'ldi. Sekingina mana shu so'zlarni screen qilib olamiz hamda albatta ko'chirib olamiz, chunki bu so'zlarni ishlatasiz. Oddiy hayotda qo'llaniladigan so'zlar va tushlashda qiyin bo'ladigan so'zlar. Biz esa dalcha davom etamiz. Demak, navbatdagi ko'rib chiqayotgan so'zlarimiz bo'yin aytib o'tganimizdek, pet hamda pit so'zlari ikkalasi ham bir xil почти o'xshash holatda yoziladi. Вот, faqat bu yerda harflar o'zgaryapti. Pet hamda pit. Va qarang, tuslanganda ham farq bor bu yerda. Demak, pet bu kuylamoq bo'lsa, a pit ichmoq holati. Хорошо, давайте посмотрим, да, endi qanday tuslanadi. Я пою. Demak, qarang, o bilan yozilyapti, lekin a deb o'qiladi. Я пою. Ты поёшь. Он, она поёт. Мы поём. Вы поёте, они поют. Demak, bu hozir birinchi спряжениеге kiritgan so'z hisoblanadi. Так, endi pit holatini ko'rib chiqamiz. Nima o'zgaryapti? Diqqat bilan kuzating hamda e'tibor bering. Demak, bu yerda o harfini o'rnida mehki znak qo'yilyapti. Demak, mana o'zgarish qayerda bo'lar ekan? Gapirganda, yozganda siz aynan mana shu ikkita so'zni almashtirib qo'ymaslik uchun, to'g'ri qo'llashingiz uchun mana shu narsaga e'tibor bering. Agarda men kuylayapman yoki bu juda ham yaxshi qo'shiq aytadi, ovozi yaxshi qo'shiq aytadi deb aytmoqchi bo'lsangiz, demak, on хорошо поёт deb aytishingiz kerak bo'ladi. Например, u juda ham ko'p ichdi demoqchi bo'lsangiz, ellik u ko'p ichyapti demoqchi bo'lsangiz, on очень много пьёт. Mana shu holatda ishlatishingiz kerak bo'ladi. E'tibor bering talaffuzga. Demak, ko'rib chiqamiz. Я пью, ты пьёшь,
Он, она пьет, мы пьем, вы пьете, они пьют. Демак, бьем хозер холатмас и тибалан тугиапта, но исключение бугануча, мабойна, айт буттам сизге, бринчи, спражение я крепта. Ассаламу алейкум, азизлер, бугун сизлер гюждем, я хабар хакта айт бокчман, яни бизни зумдайки дарсларымызда, янги группа очилды, сиз хохлаген джойдан тұрып органышингиз мумкин, агер де озыл мақчы бусез, ва рус тілені тез орган мақчы бусез, мана сизге рақамлар, тезгене телефон кли, хамда йозылин. Мұнан ташқары, бізді хозер Москвада, хамда Санкт-Петербург шахрыда я, группаларымызда бош орынлар очылды, яни катнашингиз, хамда біз білан бірге органышингиз мумкин болады. Мұражат үчін, ушбу рақамларге конкурат қыламыз. Demak, ikkita so'zni alohida-alohida qo'llashni ko'rib oldingiz. Albatta, diqqatliroq bo'ling, gapirganda ham, yozganda ham mana shu narsaga e'tibor bering. Bitta harf o'zgarishi gapni ma'nosini o'zgartirib yuboradi. Xo'sh, keyingi so'zimizga o'tamiz. Bu yerda hammamiz biladigan oddiy so'z, ya'ni pisach so'zi. Bu yerda pisach so'zi yozmoq ma'nosida ishlatiladi va bu birinchi sprejeniyaga kiradigan so'z hisoblanadi. Так, хорошо. Endi ko'rib chiqamiz, qanday o'zgaradi. Birinchi sprejeniyada kiradigan so'zlarimizda shunaqa bir qoida borki, чередование согласных, ya'ni undosh harflarining o'zgarishi bor. Agarda bu ikkinchi sprejeniyada kiradigan so'z bo'lganda, faqat ya birinchi shaxsda o'zgarish bo'lar edi. Birinchi sprejeniyada hammasi o'zgaradi. Demak, bu yerda s harfimiz sh ga o'zgaradi. С harfimiz ш ga o'zgaradi. Hamma 6 ta punktda ham, ya'ni 6 ta olmoshda ham o'zgarib keladi. Agarda bu ikkinchi sprejeniyaga kiradigan so'z bo'lganda edi, ну, писать emas, boshqa so'zni misol qilib olamizda, faqatgina birinchi shaxs o'zgaradi. Qolganlari esa o'zgarmay qoladi. Buni ham hozir ko'rib chiqamiz siz bilan. Demak, qarang. Я пишу, ты пишешь, он пишет, мы пишем, вы пишете, они пишут. Mana shu holatda o'zgaradi. Ни в коем случае писать so'zini oddiy mana shu писать so'zini oxiriga qo'shimcha qo'shib o'zgartirmang. Unda juda ham qo'pol ma'no kelib chiqadi hamda noto'g'ri so'zni tuzgan bo'lasiz. O'ylaymanki, sizga tushunarli bo'ldi. Biz esa siz bilan keyingi so'zlarni ko'rib chiqamiz va juda ham ko'p ishlatadigan so'zlarimiz dать hamda есть so'zlarini tuslab ko'ramiz. Navbatdagi ko'rib chiqadigan so'zlarimiz boyna aytib o'tgandek dast hamda yes so'zlari mana tuslab yozib chiqdim bu yerda hammasini. Demak, qarang, e'tibor beramiz. Birinchi holatda qanday o'zgaradi? Dat bermoq fe'lida, davat holati ham bor, unda boshqacha tuslanadi, oddiy tuslanadi. Shuning uchun uni yozmadim. Boyna aytib o'tdim bu narsani ham. Demak, ya dam. Men beraman holati. Ya dam. Sen berasan demoqchi bo'lsangiz, ты дашь. Ну, обязательно oxirida мягкий знак qo'yamiz, да? И у берады, демоқчи бўлсангиз, он даст, деб айтишингиз керак бўлади. Біз берамиз, мы дадим. Сіз берасиз, они, нет, вы дадите. Сіз берасиз, улар берадилар, они дадут ҳолатида ишлатилади. Вот эътибор беринг, ҳар битта сўзни тусланишига, чунки ҳар бири алоҳида-алоҳида тусланади. Не только қўшимча ўзгариб қолади, балки сўз бутунлай ўзгариб келяпти. Так что ҳаммасини алоҳидаликча ёдлаб олганингиз маъқул. Кейинги сўзга ўтамиз. Бу ерда есть сўзи, яъни бу ерда йемоқ деб талаффуз таржима қилинади. Йемоқ сўзимизда ва қандай айтилади? Мен йейман ҳолати, я ем. Я ем, емок. Сен йисан, ты ешь, холатыда. У йида, он ест. Вот смотрите, мана шу жойда қисқагина тўхталиш қиламиз, ҳамда диққатингизни, қаратишингизни сўрайман. Емок холат, яъни мок билан келиша, инфинитивный формада мягкий знак бор. А если у йиди деб айтмоқчи бўлсангиз, бу ерда мягкий знак йўқ. Ko'pchilik o'quvchilarim so'raydi, nima uchun bir xil holatda yes so'zida mayhkiz znak bor, a bir xil holatda yozilganda yoki gapirganda mayhkiz znak qo'yilmaydi, chunki tuslanyapti. Agarda yes bo'lsa, bu yemoq, shunchaki yemoq holati. Agarda u yeydi demoqchi bo'lsangiz, on yest, mayhkiz znak qo'yilmaydi. Bu yerda tuslandi fe'l. O'ylaymanki, sizga tushunarli bo'ldi, nima uchun qo'yiladi, nima uchun qo'yilmaydi. Biz esa davom etamiz. Мы едим. Вы едите, они едят. Albatta, talaffuzga e'tibor beramiz, diqqat bilan eshitamiz, qaytarib va hammasini yozib olamiz. Demak, mana shu fe'llarni bugun sizlarga ko'rsatmoqchi edim, chunki bu hamma ishlatadigan oddiy so'zlar, oddiy fe'llar, lekin gapirishga qiynalamiz. Nimaga? Chunki vot ko'rib turganingizda tuslanishi har xil. O'ylaymanki, bugungi videomiz sizga foydali bo'ldi. Agarda mana shunday videolarni yana ko'rmoqchi bo'lsangiz va qandaydir bir so'zni gapirishga, qo'llashga qiynalsangiz, albatta kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Men albatta mana shu so'zlarni sizga tuslab, qanday talaffuz qilinadi va qanday qo'llaniladi sizlarga tushuntirib beraman. Keyingi videoda albatta ko'rishamiz. Yangi hamda qiziqarli mavzular bilan. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.